Aeropolis muzeyi. Ichkariga kiraman. Arslon haykali. Demak, Arslon haykali miloddan avvalgi 200-yillar. Bundan 2200 yil oldingi Arslon haykali. First of second or third century from Roman Empire time. And there was a Roman bath, and there were sections: Presidarium, Capitarium, Caldarium. Israel called Capitarium, Roman, Caldarium was section. Eski devorlar. Amphora. Bu devorlar ming yillar oldin ham insoniyatning o'sha rivojlanish tarixini ko'rsatib beradi. Ne-nelarga guvoh bu devorlar. Romali askari haykali debdi. Milodiy 2-asr, ya'ni bundan 1800 yil oldingi Rum askarini haykali. Atlet haykali parchasi debdi. Mana jangchilarning 2-asrdagi haykali. Senator haykali ekan bu. Bu ham 2.